avvalambor barcha bizni tomosha qilgan tomoshabinlarga assalomu alaykum. Mana bugun Star Studio va Zamin xalq teatr jamoasi bilan hamkorlikda klipimizni yakuniga yetkazdik. Biz mana shu fursatdan foydalanib barcha ijodiy jamoa qatnashchilariga kattakon rahmat aytamiz. Hamma mehnatimiz albatta siz aziz tomoshabinlar uchun. Omad tilaymiz. Start unga omad tilaymiz. Ularni ishlash menga juda ham yoqdi. Bundan keyin birgalikda hamkorlik qilamiz deb umid qilaman. Ular bilan birgalikda zamin jonkorlariga ham omad tilaymiz. Rahmat.